Assalomu alaykum, bizdan kuzatuvchilar. Bitta yana gapirsam. Yana gapirsam. Cho'nchigimda telefoni bor ekan. Haqiqatan telefonim bor, 13 Pro Max emas, Redmi esa. Xo'p, xullas, avtosalonda hozirgi kunda eski yaxshi va yomon xabarimizdan bittasi, boshqa elektromobil, ya'ni BYD ilar umuman kirmaydi Xitoydan, ya'ni boshqa avtosalonlar ham kira olmaydi. Va yaxshi yangiligimiz bizani avtosalonda shot spravkali mashinalarimiz hali ham bor. Ya'ni biz shot spravkali mashinani chiqarib bera olamiz. Birma-bir tanishtirib ketaman. Birinchi mashinamiz Xitoy daje xalqi to elektromobil chiqquncha hozirgi kungacha haydaydigan elektromobili mana BYD Chin deymiz, bir xilla qin deydi, bir xilla Chin deydi. Xullas, elektromobili Xitoyda o'sha davraga kirgan va sinovdan o'tgan, kilometraji juda ham ko'p, kilometraj bo'lsa ham yo'mki tashavormagan mashinalardan biri bu o'sha bizant tilida BYD Chin hisoblanadi. Buni narxi hozirgi kunda 31800 ga chiqarib beramiz. Bu aynan men aytgan shu spravkali mashinalarimizdan bittasi. Bu va kilometraji 610 km, 600 km deb aytamiz. Bu sportivniy sizlar bilan jihozlangan, buni hamma biladi, obzorini ham ko'rgan, ko'chalarimizdan ko'rgan bo'lsanglar, ichki ishlar organlariga ko'pincha berilgan va o'sha gashning xodimlarimiz ham ko'proq bundan minishadi. Bu mashina to'g'risini aytaman, o'zimga yoqadi, sedan va katta ko'rinishga ega mashina. Sinovdan o'tgani uchun ham ko'pchilik buni bilmaydi, lekin nimaga bilmaydi? Talab bunga unaqa zo'r kuchli bo'lmagani uchun bu mashinalar boshqa O'zbekistonga unaqa katta sezilarli darajada kirib kelmagan. Xo'p, keyingi mashinamiz bu Jack kompaniyasiga tegishli bo'lgan Jack GS6 modeli. Bu haqiqatan ko'rinishi chiroyli. Oldilari mana polni faralari yonadi. Bu ammanka emas. Men bir xillada lini anaqasiga fesiga o'xshatib yuboraman. Men Jack agar emblemasi bo'lmasa, mana shunaqa hisoblayman. Haqiqatan chiroyli. Salonlar polni elektronik monitori, tablosi bittalar birlashib ketgan. Bu mashinamizni narxi hozirgi kunda 330 million. Bu 330 million so'mda to'laymiz. Bu ham shot spravkali bo'ladi. Bu ham masalan farqi yo'q, to'lov turining anaqasi yo'q. Naqd bo'lsa naqd yoki qanaqadir leasing yo'llari bo'lsa ham farqi yo'q. Bu haqiqatan eng zo'r mashina, chunki men o'zimga ham yoqadi. Zo'r mashina chiqqan, haydovchi chastlari zo'r, chunki bizani klientlarimiz ko'pincha mana yo'llarimizga qarab turib bizga murojaat qilishgan edi. Biz shuni bilamizki, haydovchi chastisi birinchi o'rinda turishini bilib qoldik. Haydovchi juda ham yumshoq, ruli ham juda ham yumshoq, elektronik gidravlik rul hisoblanadi va monitor seli ko'rsatsiz bo'ladi. Monitor i tablosi bilan bir xil seli ketgan. Jihati buni zo'r jihatlari sizdena elektronik sizdena hisoblanadi. Elektronik va 3 xil pamitga ega. 3 xil pamitga ega. Panorama lukli hisoblanadi. Buni rangi oq ham bor, qorasi ham bor va mana shu qizg'ish deymizmi, qanaqa rang deymiz? Bir xil olcha rang deydi. Qizg'ish rang deymiz. Bu mujassam bizning avtosalonimizda hozir bor. Olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Bir kunda, bir kunda ham vaqt ketmaydi. Bu 20 kun shot spravkali bo'lgani uchun bu tezroq chiqadi mashina. Buni turlari ko'p. Jack GS7 larimiz bor, i 8 imiz bor. Bu hozir unga ham to'xtalib o'tamiz. U ham haqiqatan mashina zo'r. Ha, buni rasxodini aytib ketdik. Hammaga rasxodi qiziq. Bu 100 ga 8 litr rasxod qiladi. 100 ga 8 litr rasxod qiladi, ekonomichniy varianti. Xo'p, keyingisiga kelamiz. Buni bilamiz, Seal sportivni 700 km ga mo'ljallangan elektromobil. 100 dan baland yuradigan bo'lsangiz ham, bir 600, 500, 550 atrofi o'rtacha shunaqa tok sarf qiladi. Kilometr sarf qiladi. Bu sportivni bu juda past Malibu razmer ko'rinishiga ega, pastligi ham shunaqa. Bitta tomoni tezlikni yaxshi ko'radiganlarga bu menimcha to'g'ri keladi. Salonlarini ko'rsatib yuboramiz salonni, yo shart emasmi? Salonni ko'rsatish shart emas ekan, chunki hamma ko'rib bo'lgan ekan. Buni 700 kilometrligini narxi 42800 ga narxlangan, uje chiqyapti. BYD Song L. Bu ham sportivni. Bu ham haqiqatan navorati vabshe zo'r, luksus panorama. Bu 4-pozitsiyasi, buni narxi 38800.
Bu ham shu spravka bilan chiqadi. Xullas bizda pasti 80% shu spravkali mashinalarimiz ham bor. Bu benben, bu benbenni hammamiz bilamiz. Hozir ko'chalarimizda to'lib ketgan aslanni men Yandex'da ko'ryapman, bundan foydalanishyapti. Qishda lekin haqiqatdan bu sal kamroq yurib bergan, o'zi 300 kilometrga mo'ljallangan 180-200 atrofi kilometraj yurib beryapti. Buni bekitish hojati yo'q, buni hamma biladi. Xo'p, buni narxi hozirgi kunda bu narxi necha pulga qo'yib qo'ydilar? Buni narxini o'zgardi. Bu shot spravkali va garantiyasi bor. 13500 ga chiqarib berayotgan ekanmiz, agar tepasidagi naqd bilan kelsanglar, yana narxini tushiramiz. Arzonroq qilib beramiz. Xo'p, Y2 BYD Y2-mizni pasti hamma biladi, narxnomasini ham biladi. Bu ko'chalarda 17800 ga ham bor ekan, 17000 ga ham bor deb kelishdi bizga murojaat qilishdi. Nimaga sizlarda boshqacha narx deb ham kelishdi. Buni narxini birinchi aytib ketaman, 19000 ga narxlaganmiz, 19000 hali ham turibdi bizda. Bitta shu qoldi, adashmasam, oxiri shu qoldi, 2024 shot spravkali garantiyalari bilan chiqarib beramiz. Ko'chada garantiyasiz nomingizga promoy chiqib keladi. Buni olish turi, xolis avtokredit qiling, leasing qiling, nasiya savdo qiling va firma bo'lsa firmadan o'tkazib yuborsangiz ham bo'ladi. Shunaqa to'lov turlari ko'p bo'lgani uchun ham, garantiyasi bo'lgani uchun ham, servis xizmat ko'rsata olganimiz uchun ham ko'chaga nisbatan bizda narxnoma sal boshqacharoq bo'ladi. Ya'ni bu 19000 ga narxlaymiz, ya'ni 19000 ga sotamiz. Naqdman kelsanglar, balki tepasida yana savdolashib, chiroyli qilib, endi hammamiz insonmiz. O'tib bergan joylardan o'tib berish harakat qilamiz. Buni bilamiz, bu chempion, bu o'sha eng fulli 605 kilometrga mo'ljallangan, o'sha hamma funksiyalari mavjud mashinamiz. Buni ham hamma o'sha pasti tipirchilab qoldi. Hozirgi kunda buni narxi bir tushib ketdi-da 27500 ga ham, 26500 ga ham olgan odamlardan eshitdi. Bizga ham pasti sotdi arzon 28000 ga ham sotdik. Undan arzon ham sotdik 27800 ga ham shunaqa sotdik. Uje bir haftaning ichida buni narxi shu ko'tarilib ketib qoldi. Hozir uje buni 29000, oqi 29500. Endi buni tushib ko'tarilib ketish sababi ham boshda tushib ketgan hamma olib kirish olib kira olgan, hamma sota olgan, tirichilik qilgan biznes qilib pul tikib sotayotgan odamlar ham bo'lgan. Hozir ularga hammaga zapret qo'yildi. Faqat shu misol uchun o'zi nima derdi? Rasmiy, ha? Ofitsiant, ha. Ismi chiqib ketdi qoldi. Hozir ofitsiantning diller bo'lgani uchun faqat uni ruxsatiga olib kiriladi, unga olib kirilayotgan bo'lsa, uje qolganlar hech kim olib kira olmayapti. O'shani hisobiga uje to'xtadi, boshqa kirmaydi va narxnova avtomatikka oshadi. Talab qancha kuchli bo'lsa, narxnova shunga yarasha o'sib boraveradi. Hozirgi kunda uni narxi qorasi 29000 sotilyapti, oqi 29500 sotilyapti. Yana oshadi degan hozir ob-havo bo'yicha aytilyapti, yana 30000 tipa yana eski narxiga qaytyapti. Menimcha shunaqa. O'shaning uchun hozirgi kunda 29000 menimcha kimdir agar shu narsaga ishqboz bo'ladigan bo'lsa, kela olib ketsanglar bo'ladi bemalol, hozir bor nalichida. Bu ham lekin shot spravka emas, bular nomiga chiqadiganlari bor. Bittamiz bor, bitta chempionim bor, shot spravka chiqadigan bitta qolgan. Uni to'lovlari farqi yo'q. O'sha firma yoki kredit, avtokredit yoki qanaqa nasiy savdo qilsanglar ham bo'ladi. Uje bor, undan bitta dona bor. Qolgan hammasi chempionlarni nomingizga chiqadiganda faqat naqd bilan chiqadi. Xo'p, chempion ketdi. Xo'p, bu sil bu ham 700 km yuradigan sil, bu o'sha 42800, u ham bir xil o'sha narxda. Xo'p, keyingisiga o'tamiz. Jack GS7, bu Jack kompaniyasiga tegishli. Bu ham 1.5 turbina motor, Euro 5 standartga javob beradigan, benzin rasxodi 8 ta, 100 ga 8 ta rasxod qilyapti. Haqiqatan bu juda ham katta. Bu sedan ko'rinishiga ega bo'lgani bilan o'zi aslida uning tagi liftback hisoblanadi. Chunki nimaga liftback? Bagajni balki ko'rgandirsizlar qaysidir videoyimizda. Yana bitta ko'rmaganlar uchun eslatib ketaman. Bu seli ochiladi, oynalari bilan ochiladi va kattaligi mana meni o'zim 1.80 bo'yim bo'lsa, taj 2 metr, 2 metrgacha bemalol ochiladi. Ichi ham вообще katta keng. Xullas men qisqacha obzor qilib ketayotgan sababi vaqti ko'pchilik vaqti bo'lmaydi. O'shaning uchun qisqa-qisqa va o'sha London narxnovalari bilan aytib ketaman. Bu ham shu spravka bilan chiqadi. Bu ham o'sha faqat bu so'mda, yaxshi tomoni so'mda.
kursu razniysa bo'lmaydi, o'zgarmaydi. Bu narxi hozir 253 millionga chiqarib beramiz. Endi skidka so'raganlar bo'lsa, xudo xolasa skidkaga qilishga harakat qilamiz. Agar jang kompaniyasi bizga ham agar bonusni qilib beradigan bo'lsa, biz xalqimizga skidka deb e'lon qilishga harakat qilamiz va tez kunlarda. Hozirgi kunda qora, oq rangidan bor. Bemalol. Xo'p, BYD Sigul. BYD Sigul BYD kompaniyasining eng erkatoy mashinasidan biri hisoblanadi. Bu 400 kilometrga mo'ljallangan va 300 kilometrga mo'ljallangan ikki xil ko'rinishdagi bor. Bu 400 kilometrga mo'ljallangan BYD Sigul o'zi chaqali tarjimasi chayka deydi, chaqali deydi. Sigul bu o'zi hozirgi kunda trendga chiqqan mashina. Ular narxi tushib ketgan bo'lsa ham, bizda hali tushmagan, chunki bu shot spravkali. Shot spravkali bo'lgani uchun ham to'g'risini aytaman, balkim har xil ma'noga borib, balkim noto'g'ri gapirar, noto'g'ri tushunchaga ega bo'larsizlar bizni to'g'rimizda. Nu garantiyasi bo'lgani uchun ham, shot spravkali bo'lgani uchun ham buni narxi hozirgi kunda 15 mingga chiqarib, 15 300 ga chiqarib beramiz. Naqdma kelasizlar, kelishtirib beramiz, bu tayyor. Bu zikr 007 hamma to'g'risini aytaman, hali buni narxi unaqa sinadigan darajaga tushmagan, chunki bu hali ham bizda o'sha trendda turadigan zikr 007 varianti. Buni haydaganlar va buni obzorini ko'rganlar buni juda ham yaxshi biladi. Daje mana bu qoshlari ham xohlagan rasm yozsangiz bo'ladi, xohlagan ismingizni yozsangiz bo'ladi. Bu shunaqa monitoring hisoblanadi. Bu seli monitor hisoblanadi. Bu ham juda ham neobichni ko'rinishga 360 kamera demaydi, 541 bola oladi ekan, lekin polni oladi, hamma yog'ini oladi. To'liq hamma yog'ini oladi. 723 kilometrga mo'ljallangan. Bu eng full variantidan bittasi. 3,5 sekundda 100 ga chiqadi. Bu juda ham tezlik degani, o'pkasi bor odamlarga tavsiya qilaman, lekin orqasidan qora xatlar kelishini ham inobatga olgan holda. Xo'p, keyingi mashinamiz bu qisqacha obzor. YouTube'da ko'rsanglar, bu videodan oldingi videolarda ukamiz Bezod degan ukamizni buni narxini va obzorini to'liq qilib ketgan. Keyingisiga o'tamiz. U5, buni U7 lari ham bor, 5 plus lari ham bor. Undan hali biz bosh top kirgan edi, hozir olib kirmay qo'ydi. Mashinadan qolgan buni o'zimizni rasrochkaga ham chiqaramiz. Rasrochkaga ham olsangiz bo'ladi, ya'ni tartibi qanaqa bo'ladi? Bank aralashmaydi, hech nima aralashmaydi, foiz, moiz bo'lmaydi umuman. Faqat shunaqa bo'ladiki, buni o'zini narxi 26 ming bo'lsa, misol uchun 10 ming berib turib, 16 mingdan 20 oygacha bemalol misol uchun olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Bu ham 400 kilometrga mo'ljallangan, biznes klassga o'tadi deyishyapti, lekin men hali surishtirib ko'rmadim, o'tadimi yo'qmi hali noma'lum. Lekin haqiqatdan zo'r mashina, chunki nimaga bu litsiy ion batareykasi juda ham kuchli va baquvvat batareyka bilan jihozlangan bo'ladi. Xo'p, keyingisi KAI. KAI 3X Pro'imiz bu 360 kamerali va sal o'zgartirish kiritilgan. Bu ham 400 km mo'ljallangan. Buni bunaqa rangi neobichniy rang hali men hech kim haydab ko'rmagan bo'lsa kerak. Buni narxini biz 25 ming narxlaganmiz. Bu ham shot spravka bilan chiqadi. Bunga ham garantiyasi bor. Aynan fermer xo'jalikka, fermerlarga bu juda ham ma'qul keladigan, chunki buni balonlari juda ham katta va podveskasi baland joylashgan, baland qilib joylashgan, ya'ni toshloq yo'llarda bemalol harakatlana oladi. O'shaning uchun buni men tavsiya qiladiganim o'sha shu tog'li rayonlarga, toshli rayonlarga, bu lekin haqiqatdan juda ham mos deb hisoblayman o'zim. Xo'p, keyingi mashinamiz Yuan. Yuanni hamma biladi. Yuan haqiqatdan zo'r mashina. Bu Yuanni o'sha plus emas, bu pro hisoblanadi. Pro bu ham 400 kilometrga mo'ljallangan, lekin bu ixcham tracker razmerda deb aytsa ham bo'ladi. Trackerni ko'rgan bo'lsanglar, xuddi shunaqa razmerda jihozlangan. Bu ham 400 kilometrga mo'ljallangan mashina. Luka panoramasi bor, multirul, gidravlika, elektronik rul hisoblanadi. Bu ham haqiqatdan zo'r, komforti yaxshi. Men endi Yuan app bilan solishtira olmayman, lekin haqiqatdan bu zo'r. Chunki yurishlari ham, tortishlari ham zo'r. Bunda eko, sport va qishki rejim bilan jihozlangan. Orqasida buni shu zapaska baloni bor. Buni narxi hozirgi kunda 20500 shot spravka garantiyasi bilan to'lov turini farqi yo'q. Xohlagan o'zingizga qulay yo'l bilan xarid qilsanglar bo'ladi. Xo'p, qanga keladigan bo'lsak, qanni hamma biladi, yashil qan limited edition 2 motorli, 2 motor hisoblanadi. Bu почти umuman yo'q chiqadi.
Ben doğrusunu aytaman hiç katta yok. Hayda yürügenler var, lekin yengisidan umuman hiç katta yok. Bu shu spravka bilan chiqadigan varianti. Bu hozirgi kunda 53 mingga chiqarib beramiz. To'g'ri aytasiz, misol uchun aytishingiz mumkin 30 mingga ham bor, 36 mingga ham bor deyishingiz mumkin. Bir motorligi stalno yoki qora rangidan. Bu o'sha eng fulli varianti salonlarning, neobichniy salon, yashil limit edition. Bundan hech qatda yo'q. Men 100% ayta olaman. Faqat bo'lsa 2 ta 3 ta salonda bittadan bo'lishi mumkin, qolgan hech qatda yo'q. Xo'p, bu o'shani kayini oqi 360 kamera bilan jihozlangan. Oldingilar 360 kamera bo'lmagani uchun hozirgilarda zakaz qilganimiz 360 kamera bilan jihozlangan varianti. Buni narxi ko'kka nisbatan bu sal qimmatroq, bu 27 ming. Buni ham misol uchun rasrochkaga olsanglar bo'ladi. 10 ming berib turib 17 mingini bemalol o'sha 20 oyda qilib bersanglar bo'ladi. Kalkulyatsiya qilsanglar, agar sizlarning cho'nchagingizga ma'qul kelsa, sharoitingizga ma'qul kelsa, buni ham chiqarib beramiz. O'sha fermer xo'jaligiga mos. Bu xo'p, bunga kelamiz. Jack GS7 modeli liftback, boya aytdim, oqi, bu qorasi 253 million so'mda dollar kursovi razisi bo'lmaydi. Bemalol olib chiqib ketsa bo'ladi. Nalichida qora va oqidan mujassam. Xo'p, GS8 7 mestali 360 kamerasi bor bunda ham. Bu ham o'sha eng full varianti. Bu ham o'sha 1.5 turbina motor, Euro 5 standartlariga javob beradigan motordan. Toyota motor deymiz-a buni. Xo'p, bunda ham shunaqa, buni narxi 335 million. Buni ham Xudo xolisa yo-yog'i bilan kelishtirib beramiz. Shot spravka bilan chiqadi. Garantiyasi 3 yil. Jacklarga hammasiga garantiyasiga 3 yil bemalol bera olamiz. Servis xizmatlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Qanaqadir savolingiz bo'lsa, kommentariyada yozasizlar. Nima mashina qidirmoqchi bo'lsanglar, aloqaga chiqsanglar, biz o'sha balkim salonimizda yo'qdir, lekin olib kelib berish imkoni bor hozirgi kunda. Xo'p, Jetour 2 motorligi, bu hech qatda hamma yerda 1.6 motorligi, ko'p joyda yo'q bu 2 motorligi. Buni narxi 32 ming narxlaganmiz. Siz aytayotgan 30 minglik, 29 minglik u motori kichkina Slabiro, buni motori 2 motor bilan jihozlangan. Bu eng full varianti. O'shaning uchun ko'pchilik Jetour narxida salonaq qilishadi, chunki bu motoriga ko'pchilik e'tibor bermay qo'yadi. O'sha bu 2 lik bo'lgani uchun sal narxi 1.6 ga nisbatan sal qattiqroq va ko'proq hisoblanadi. Buni ham kelsanglar kelishtirib beramiz. Bu ham bor shu spravkada. Men prosta bu obzorni qilishimdan maqsad shu spravkali mashinalar почти tugadi, hech qayerga olib kirilmayapti, kirilmayapti va chiqarilmayapti. O'shaning uchun hamma nomiga olib kelib berilyapti, yana kutilyapti 3-4 kunlab aformat bo'lishlariga. Bu yerdan zakaz qilsangiz 20 kun, 25 kun vaqt ketib qolyapti. Prosta men aytmoqchi bo'lganim, kimgadir tayyor mashina kerak bo'lsa, kutmasdan olmoqchi bo'lsa, sharoiti to'g'ri keladigan bo'lsa, avtosalonimizga kelasiz. Men shu spravka va garantiyasi bilan aytgan xohlagan mashinangizni chiqarib bera olamiz, Xudo xolisa. Ha, bizni kuzatishda davom etasizlar. Kommentariyaga bemalol negativ bo'ladimi, farqi yo'q. Xohlagan fikringizni yozish haqqingiz bor bizga va uni o'qib chiqib sizga javob berishga haqlimiz. Telefon nomerlarni qoldiramiz, aloqaga chiqasiz. Bu telefon tutishimdan, qo'limga olishimdan maqsad to'g'risi cho'nchagim yana bitta bor, zaps bo'lish uchun, cho'nchak bilasizlar. O'shaning uchun xafa bo'lmaysizlar. Bu maqtanish uchun emas, bu o'zim uchun refleks bo'lib qolgan, qo'limni ko'tarib yurish. Hammaga rahmat, charchamanglar, sog' bo'lasizlar.